Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube ixlosmandlari hamda kanalimizni aziz kuzatuvchilari. Siz bilan men Nazirov Jahongir, Xonqiz o'z YouTube kanali ijodkori, sizlarga kerakli va foydali kadrlarni, eng yaxshi kontentlarni va yaxshi narsalarni, ezgu ishlarni ulashishda davom etamiz. O'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan va albatta pulini kerakli joyga, mablag'ini kerakli joyga sarflamoqchi bo'lgan akalarimiz uchun maxsus video tayyorlaganmiz. Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Oqbilol qishlog'ida, xuddi mana shu siz bilan men ko'rib turgan ko'chasida transformator bo'lgan, eshigi g'ildirakli ochiladigan, yonga surilib ochiladigan va barcha sharoitlari o'ziga yarasha bo'lgan mana shu bino, noturar bino sotiladi. Binoning ichkarisini bir boshdan ko'rishda davom etamiz. Demak, atrofi to'liq o'ralgan. Mana ko'rib turganlaringizdek, atrofi to'liq o'ralgan. Darvozasi ishchi holatda va kirib kelgan ichiyoq yo'lning o'ng tarafida 1 2 3 4 5 6 ta xonasi bor. Mana shu xonalardan biriga hozir kirib ko'ramiz. Sharoit qanday ekan? Xo'p. 6 ta ishchilar xonasi qilingan. Mana shu choyxona qilsa ham bo'ladi. Ajoyib. Va o'z navbatida kerakli oshxona, o'choqlar, tandir olib kelib qo'yilgan va hojatxonasi bor. Usti bo'lsa, mana ko'ryapsizlar, yaxshi yopilgan tomi. Tomi shifer, tunuka fon qilingan patologlari va eng asosiy foydali, kerakli degan joyim borki, mana shu binoni bir chekkasi skladda, bir chekkasi xolodilnik qilingan. Mana shu xolodilnikda bemalol omborida narsalarni saqlashingiz mumkin, sovutgich ombori va mana bu sklad, ya'ni omborxonasi ham bor. Xuddi o'sha noturar bino. Demak, anchagina sarflangan, firma qilingan, ko'ryapsizlar, tomi yopilgan, lekin patologiya oxiriga yetkazilmagan. Xullas, moslashtirilib, bu narsalar saqlab turilgan. Hozircha pul zarilligidan sotib yuboramiz degan qarorga kelishyapti egalari, shuning uchun ehtiyot bo'lamiz. Haligi hazillashib telefon qilmanglar. Haqiqatdan biznes boshlamoqchi bo'lib, haqiqatdan shu joyga mos biznes loyihasi bor odam bemalol qo'ng'iroq qilsin. Va albatta biz videolar tayyorlashda davom etamiz. Mana bir hovuzi, ya'ni suv havzasi sifatida foydalanishingiz mumkin. Eng asosiy kerakli narsalar, ya'ni kommunikatsiyasi qanday deydigan bo'lsangiz, birinchi navbatda mana shu siz ko'rib turgan transformator ham xuddi shu binoni egasiga tegishli, o'zi shaxsan shaxsiy puliga qilgizdirgan va tabiiy gaz yetib kelgan, gaz tarmog'i bor. Va mana bu devorni ortidagi bog'dan bemalol drenaj bor. Drenajdan ichimlik suvi ulab suv muammosi ham hal bo'ladi, ulab olishingiz mumkin bemalol. Va mana bu yonkislarga to'ldirib olishingiz ham mumkin zarur mahalda. Endi umumiy ko'rinishi, umumiy maydoni 16 sotix, 16 sotixlik. Demak, noturar joy bino sotiladi. Bemalol quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar. Albatta, musofirda yurgan birodarlarimizga alohida salom va tabrigimiz yo'llab qolamiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 60 ming AQSh dollari miqdorida belgilanyapti, lekin kelishiladi. Bemalol qo'ng'iroq qilinglar. U variantga ham kelishilaveradi. Pul zarilagan, bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Zaruriyat yuzasidan qilinyapti. Agar da sizga ushbu video yoqmagan bo'lsa ham, bitta like tugmasini bosib, izohda bozorini bersin deb yozib qo'ysangiz, bemalol qo'ng'iroq qilinglar quyidagi telefon raqamlariga. Va albatta, endi oxirgisi, hujjat qanaqa ekan degan joyiga, hujjati joy-joyida, xullas, hujjati rosa joyida bemalol qo'ng'iroq qilishlaring mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Xonqiz o'z YouTube kanalida Nazirov Jahongir bo'ldi. Ishlarga omad. Albatta, biznes boshlamoqchi bo'lgan va qandaydir bir biznes g'oyasi bor, lekin joy
topolmayotganlar uchun mana variantga ham kelishsa bo'ladigan mana shu noturar bino sotiladi. Narxi 60 ming baholanyapti. O'z vaqtida 80 ming, 75 ming baho qilingan, lekin berilmagan, lekin hozir pul zaruriyatdan variantga bo'lsa ham sotiladi. Deyishyapti, bemalol qo'ng'iroq qilinglar. Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Oqbelol qishlog'ida. Lokatsiya pastdagi izohda va opsionalda qoldiramiz. Sog' bo'linglar.